Mana Roboklenni ishlatib ko'rsatib beramiz. Suv holatini ko'ringlar. До, после sini ko'rasizlar, xudo xohlasa. Mana odamlar Roboklen nima uchun oladi. Gilamni holatini ko'rsanglar bo'ladi. Qanaqa holatda qilib beradi gilamni. Mana bir kvadrat chiqarmas. Bir kvadrat chiqadi, ha. Bu yoqdan ham ko'pchilik yurmaydi-yu o'zi. Shunaqa. Mana shu qildik mana bitta kvadrati bor. Bu yoqda mana grammdan chiqqan sochlar. Sochlar. Shotkalab yurmaysizlar, xudo xohlasa. Bu yoqda endi Endi Roboklenda результат. Mana Roboklenda odamlar nima uchun olishyapti? Ustida shuncha мусор. Uni tagini ham ko'rsanglar bo'ladi. Kimga shunaqa xudo xohlasa kerak bo'lsa bemalol qilib beraveramiz. Sizlarga ham xuddi shunaqa shartnomada qilib beramiz. Bu Garantiyasi 10 oylik variantda. Garantiyli talon. Roboklin kerak bo'lsa bizga aloqaga chiqinglar.